Assalomu alaykum. Sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda o'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi xabarlarni bilib olishingiz mumkin. Biz esa boshladik. Neymar oltin to'pni qo'lga kirita oladimi? Futbolchi javob berdi. PSG hujumchisi Neymar oltin to'p uchun kurashdagi imkoniyatlari haqida so'zladi. Messi va Ronaldo oltin to'p uchun kurashda 10 yil davomida hukmronlik qilishdi, chunki ular o'zga sayyoradan. Ushbu sovrinni qo'lga kiritish men uchun sharafli ish hisoblanadi. Lekin barchasi sening maydonda nimaga erishayotganingga emas, jamoaning g'alaba qozonishi uchun qay tarzda yordam berayotganingga bog'liq. Men hozir e'tiborni shunga qaratganman, shunday qilsam qo'l yana o'z joyiga tushadi. Chempionlar ligasidagi g'alaba muhim voqea, PSG bilan ushbu sovrinni qo'lga kiritish esa tarixga kirishimizni anglatadi, dedi Neymar. Ronaldo Benzemaga qo'ng'iroq qildi. Sportivo nashrining xabariga ko'ra, Ronaldo Real hujumchisi Karim Benzemani Juventusga o'tishga chorlamoqda. Kuni kecha Ronaldo Karimga qo'ng'iroq qilib, unga Turin klubiga o'tishni taklif qilgan. Avvalroq Benzema Juventus logotipi tushirilgan to'pda mashg'ulot o'tkazgan videosini ijtimoiy tarmoqlarga yuklagan edi. Manchester City Lautaro uchun 93 million yevro to'lashga tayyor. Manchester City Interning argentinalik hujumchisi Lautaro Martinezga jiddiy qiziqib qolgan. Britaniya matbuotining yozishicha, shaharliklar forward uchun 93 million yevro sarflashga tayyor. City bosh murabbiy Guardiola Lautaro Agueroga munosib o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Juventus Messini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Turinning Juventus klubi Barcelona yetakchisi Lionel Messi uchun kurashga qo'shildi, bu haqda Italiya matbuoti yozmoqda. Avvalroq Messi xizmatiga PSG, Inter va Manchester City klublari qiziqayotganligi haqida xabarlar tarqalgandi. Xames uchun kutilmaganda o'g'ar paydo bo'ldi. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Xames Rodriguez faoliyatini Turkiya Superligasida davom ettirishi mumkin. Manbaning xabariga ko'ra, kolumbiyalik xavi xizmatiga Galatasaray klubi qiziqish bildirmoqda. Kavanining Benfikaga o'tishi barbod bo'ldi. PSG klubi sobiq hujumchisi Edinson Kavani Benfikaga o'tmaydigan bo'ldi, deya xabar tarqatdi Rekord. Manbaga ko'ra, futbolchi erkin agent maqomiga ega bo'lganiga qaramay, jamoa Kavani talab qilgan 10 million yevro miqdordagi yillik maoshini to'lashga qodir emasligini ma'lum qildi. Suares: hech kim menga Barselonadan ket demadi. Barselona hujumchisi Luis Suares klubdagi kelajagi haqida gapirdi. Hech kim menga Barselonadan ketishim kerakligini aytmadi. Agar klub buni xohlasa, bu haqda kimdir menga xabar bersa yaxshi bo'lardi. Men Barselonada 6 yildan beri o'ynayman. Bu menga ularning nimani o'ylayotganlarini bilib olish uchun yetarli vaqt. Klubga faqat eng yaxshi tilaklarni tilayman va Barsada o'ynashni davom ettirmoqchiman. Kuman bilan esa hali gaplashganim yo'q, dedi Suares. Belgiya Realdan tezroq ketishni maslahat berishdi. Germaniyalik mutaxassis Jürgen Klinsmann yarim himoyachi Garet Beyl Realdan ketishi kerak deb hisoblamoqda. U futbolchi Madridda vaqt yo'qotayotganini ta'kidladi. Vaqt o'tmoqda va siz shunchaki isrof qila olmaysiz. Zaxirada o'tirish futbolchi uchun eng yomon jazo. Har bir futbolchi uchun eng muhimi maydonda o'ynash. O'zingiz uchun munosib miqdordagi pulni xohlamoqchi bo'lganingizda siz qimor o'yinchisiga aylanasiz, ammo bu maqsadga erishilgandan so'ng faqat bitta muhim narsa qoladi: gollar urish va o'z shaxsiy rekordingizni yaratish. 30 yoshdan oshganingizda esa karyerangizni tugatib shunday deyishni xohlaysiz: mening martabamga qarang, men turli xil musobaqalarda mana bunday jamoalarga, mana bunday gollar urishga muvaffaq bo'ldim. Endi pulning ahamiyati yo'q. Garet hozirda qabul qilishi kerak bo'lgan qarorga pul ta'sir qilmaydi, ammo buning shaxsiy jihatlari bor. Oilaviy sharoit va turmush tarzini hisobga olish kerak. Igor Sergeyev Paxtakordagi gollari soni bo'yicha Igor Shkvirinni ortda qoldirdi. Paxtakor hujumchisi Igor Sergeyev klubning yuqori ligadagi to'pralar ro'yxatida 2 o'ringa ko'tarildi, deya xabar bermoqda klub rasmiy sayti. Superliga 11-inchi tur doirasidagi Nasaf darvozasiga urilgan gol bilan Oliy Ligada Sergeyev hisobida urilgan gollar soni 92 taga yetdi. Bu natija bilan Igor Paxtakor tarkibida yuqori ligada eng ko'p to'p kiritgan futbolchilar ro'yxatida 2 o'ringa ko'tarilib oldi. Sergeyev bungacha 2 o'rinda bo'lgan Igor Shkvirindan so'nggi 2 turda 3 ta gol urgan holda o'zib ketishga erishdi. Endilikda Sergeyevda 92, Shkvirinda 91 ta gol mavjud. Paxtakor safida Oliy Ligada eng ko'p to'p kiritgan futbolchi Gennadiy Krasnitskiy hisoblanadi. U yuqori liga o'yinlarida 1-2 bor raqiblar darvozasini ishg'ol qilishga erishgan. Juventus Higuain va Xidira bilan xayrlashdi. Juventus klubi argentinalik hujumchi Gonsalo Higuain va nemis yarim himoyachisi Sami Xidira bilan shartnomani bekor qildi. Jurnalist Fabrizio Romano xabariga ko'ra, bosh murabbiy Andrea Pirlo yoshi katta futbolchilarning xizmatiga ehtiyoj sezmayapti. Shu tufayli klub ularga erkin agent maqomini berdi.
Endi Juventus 32 yoshli Iguain va 33 yoshli Xidiraga 2021 yilgacha mo'ljallangan shartnomasi muddatidan oldin bekor qilingani sababli kompensatsiya to'lab berishiga to'g'ri keladi. Belarus chempionati energetik yirik hisobda g'alaba qozondi Umarovdan gol plus assist. Belarus chempionatining 22-chi tur doirasida energetik klubi o'z maydonida Smolovichni qabul qilib, yirik hisobda g'alaba qozondi. O'zbekistonlik hujumchi Shahboz Umarov jamoasining g'alabasiga salmoqli hissa qo'shdi. Uchrashuvning 23-chi daqiqasida ham yurtimiz ikki himoyachini aldab o'tib, 14 metrlardan kuchli zarba bilan darvozani ishg'ol qildi. Oradan ko'p o'tmasdan Umarovning qanotdan yetkazgan uzatmasidan so'ng Bakich bosh bilan darvozani zabt etdi. Ikkinchi bo'lim boshida Shahboz raqib jarima maydoni ichida darvozabon bilan yuzma-yuz vaziyatda qoldi va bergan zarbasi ancha kuchli chiqdi. To'p esa ustunga tegib qaytdi va Musa Xaniyan uni darvozaga joylab qo'ydi. Bahs tugashiga 12 daqiqa qolganda mehmonlar bitta javob to'pini kiritishgan bo'lsa, o'yin so'ngida Bakich energetikning 4-chi golini urib hisobni yirik ko'rinishga keltirdi. Shu tariqa talabalar 5-ta o'yindan iborat g'alabasiz seriyadan keyin 3 ochkoni qo'lga kiritishdi. Diyor Imomxo'jayev Andrey Kanchelskisga javob qaytardi. Kecha Navbahor ustozi Andrey Kanchelskis Surxonga qarshi o'yindan keyin PFL tashkilotchiligini keskin tanqid qildi. Bunga PFL bosh direktor vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev Telegramdagi o'z kanalida bu fikrlarga javob qaytardi. Kanchelskis biz haqimizda fikr bildirdi va albatta u ham bizning fikrlarimizni eshitishi adolatdan bo'ladi. Navbahor oldida faqatgina ilk tur uchun vijdonimiz qiynaladi. Chunki klub o'shandagi ilk bo'limda g'alabaga ikkinchi bo'limda esa kamida durang natijaga loyiq edi. Ammo klubning so'nggi 3 o'yinni yodga oling. Na Bunyodkor bilan, na Qizilqum bilan va na Surxon bilan Navbahor o'z darajasida o'ynay oldi. Jamoaning o'yini chiqmadi xato. Qizilqum bilan o'yindan keyin klub rahbarlaridan biri bizga bunday g'alaba kerak emas deganini ham eshitdik. Mana shunday pallada Kanchelskis mavzuni o'zidan soqit qilib yuborishi g'alati. U jamoa o'yini uchun javob berishi to'g'riroq. Karantin vaqtida butun O'zbekistonda futbol to'xtaganda ham Navbahor mashg'ulotlarni davom ettirdi. Ya'ni rahbariyat unga barcha sharoitni yaratib berdi. Ammo qolgan klublar tanaffusga chiqib ham Kanchelskis jamoasi bilan deyarli bir formada qaytib kelishadi. Murabbiy shu haqda ham o'ylasa to'g'riroq bo'ladi. Rossiyalik mutaxassis yaqindagina Navbahor stadioni maysasiga javobgar kishini tanqid qilib, darvozabon suvda cho'milgani haqida aytdi. Ammo o'sha nuqtada raqib jamoa darvozaboni ham harakat qildi. Xuddi kecha Surxon ham Navbahor bilan bir xil sharoitda to'p surgani kabi. Surxonga qarshi o'yin uchun Navbahor poyezd va samolyot yo'q bir vaqtda Termizga 12 soat yo'l bosib borishi va bundan issiqroq sharoitda to'p surishi kerak edi. Sir emaski, Termizdagi stadionda ham projektor yaxshi emas. Markazlashgan format esa qiyinchilikdan Kanchelskisni qutqardi. Bizda chilla chiqib bo'lgan. Shunday vaqtda ayol futbolchilar yillar davomida to'p surib kelishdi va nolishmadi. Mana shunday vaqtda murabbiy ham erkak bo'lib, jamoasi o'yini nega o'xshamayotgani haqida gapirishi kerak. Bavariya Chempionlar Ligasi tarixidagi rekord gonorar oladi. Myunxenning Bavariya klubi 2019-2020 yillarda mavsumda Chempionlar Ligasidagi ishtiroki natijalariga ko'ra 120 million evrodan ko'proq mablag' ishlab topadi. Ta'kidlanishicha, bu Chempionlar Ligasi tarixidagi rekord summa hisoblanadi. Avval bu boradagi rekord Barselonaga tegishli bo'lgan. Klub 2019 yilda Chempionlar Ligasidagi ishtirokidan 117 million euro ishlab topgan. Bavariya musobaqaning guruh bosqichiga chiqqani uchun 15.125 million euro, guruh bosqichidagi 6 ta g'alaba uchun 16 million euro. Nimchorak finalga chiqqaniga 9.5 million euro olgan. Myunxen klubi shuningdek ushbu qiymatdan 10.5 million euroni Chempionlar Ligasi chorak finalga, 12 million euroni yarim finalga va 15 million euroni finalga chiqqan uchun olgan. Agar Hans-Dieter Flick klubi finalda g'alaba qozonsa, yana 4 million euro va UEFA Superkubogida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritgani uchun yana 3.5 million euro oladi. Shuningdek, nemis klubi telenamoyishlar huquqidan 11.5 million euro va oxirgi 10 yillikda Chempionlar Ligasidagi ishtirok bo'yicha reytingdagi 3-chi o'rin uchun 33 million euro oladi. Klub finalda mag'lubiyatga uchrasa, qo'lga kiritadigan jami summasi 123 million euroni g'alaba qozongudek bo'lsa, 130 million euroni tashkil qiladi. Lovren: Ramosni Inter-Sagin bilan o'rganman, qasos olish maqsadida. Zenit himoyachisi Dian Lovren Xorvatiya-Ispaniya o'yinida raqib himoyachisi Serxio Ramosni Inter-Sagin bilan o'rganganini tan oldi. Ramosni atayin urdimmi? Ha, bo'lishi mumkin. Modric Ramosga bo'lgan g'azabimdan tinchlantirmoqchi edi, ammo uni tirsagim bilan atayin urdim. Shundan so'ng oramiz ochiq bo'ldi. Ramosni hurmat qilaman, u juda ko'p sovrinlarni qo'lga kiritgan, ammo qilig'ini hazm qila olmayman.
Futbolchilarga atayin jarohat yetkazuvchilarni jinim suymaydi. Bu mavzuni ko'tarmoqchi emasman, ammo Ramos do'stimga atayin jarohat yetkazdi deb hisoblayman. Shu tufayli bu qasos uchun qulay payt edi dedi Lovren. Sergio Ramos Chempionlar Ligasi 2017-2018 mavsumining finalda Muhammad Salohga nisbatan qattiq qo'llik bilan o'ynagan. Natijada u jarohat olgan edi. Yakunda Real 3-1 hisobda g'alaba qozonib sovrinni qo'lga kiritdi. Rostovda Shomurodovga yangi raqobatchi paydo bo'ldi. Rossiya Premier Ligasi rasmiy sayti Rostov klubi hujumchi Dmitriy Palozni 99-chi raqam bilan ro'yxatdan o'tkazganini tasdiqladi. Paloz o'tgan mavsumni Sochi safida o'tkazib 24 o'yinda 5 ta gol urgandi. Avvalroq Rostov Palozning o'rniga Evelin Popovni taklif qilgani va rokirovka amalga oshishi to'g'risida xabarlar tarqalgan edi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar aynan shulardan iborat edi. Agarki kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, ushbu videoga like bosing va tezda kanalimizga obuna bo'ling. Biz esa ishlashda davom etamiz.